kambag'alchilikning kamaytirish bu aholida tadbirkorlik ruhini uyg'otish insonning ichki kuch quvvati va salohiyatini to'la ro'yobga chiqarish mana shu hokimlar vazirlar mana studiyada o'tirgan hamma mutasaddilar bilish kerak biz birinchi marta mana shu narsani ochiq kambag'alchiligimiz 12-15% aholimiz hali daromadi ancha past. Muhtaram prezidentimiz yaqindagina Oliy Majlisga chiqishlarida bir so'zni aytishdi. Bu so'z biz uchun juda ham dahshatli so'z, men uchun juda ham dahshatli so'z, kambag'allik so'zi. Chorak asrdan beri bu so'zni tan olinmagan, aytilmagan so'z. Men quvondimki, mana shunday ijobiy o'zgarishlarni, adolatli ijobiy o'zgarishlarni, ochiq shaffoflik o'zgarishlar baralla katta majlislar zalidan aytilgani juda ham quvonchli holat. Biz Kuvayt xalqaro xayriya fondi hamkorligida kambag'allikni yo'qotamiz shiori ostida bir xayriya aksiyasi qildik. Mana shu tumanimizdagi Rishton tumanidagi eng chekka hududlardagi kam ta'minlangan oilalar, sharoiti og'ir oilalarga xo'sh, Kuvayt xalqaro fondi jamg'armasi O'zbekistondagi vakolatxonasi hamkorligida mana shu ko'rib turgan mahsulot desa ham bo'ladi. 150 dona gaz balon, 150 dona pechka va 150 dona mana u adyolni o'sha oilalarga sovg'a qilamiz, ehson qilamiz. Maqsadimiz tumanimizdagi, Farg'ona viloyatidagi shunaqangi oilalarni kamaytirish, tadbirkorlikka o'rgatish, mana shunday oilalarni yo'qotish yurtimizga rivojlanishiga ozgina bo'lsa ham hissa qo'shish. Har qanday mamlakatda bo'lgani kabi bizda ham kam ta'minlangan aholi qatlamlari mavjud. Turli hisob-kitoblarga ko'ra ular taxminan 12-15% ni tashkil etadi. Bu yerda gap kichkina raqamlar emas. Mana sizlarga aniq raqamlarda aytaman. Balki 4-5 million aholimiz vakillari haqida ketyapti. Bu juda katta raqam. Agar biz hamma harakatlarimizni mana shu yetarli daromad manbayiga ega bo'lmagan 4-5 million hokimlar, vazirlar, bosh ijro organi deputatlar mana shu masalaga agar alohida e'tibor bermasak, ko'p narsalarda ko'zbo'yamachilik, balamparvoz gaplar bu narsalar qolib ketyapti. 12-15% aholimiz yetarli daromad manbayiga ega emas. Kechagi o'sha prezident tilga olgan kambag'allik so'zini yo'qotish maqsadida biz o'zimizga ilhom oldik, quvvat oldik, bor kuchimiz bilan bismilloh deb mana shunday aksiyani boshladik. Assalomu alaykum.